Qabul qiling birodarim, juma ayyom muborak. Alloh yana imkon berdi. Tavba kuni muborak. Bugun barakotlar kuni. Savobdan quruq qolmang. Kahf surasini o'qib qo'ying, esingizdan chiqarmang. Bolangizni o'pib qo'ying, shiringina yuzidan, ayolingizga jilmaying, yosh oqmasin ko'zidan, joynamozni ko'taring-da masjid tomon oshiqing. Duo qabul bo'lgan kunda bizga duolar qiling. Shukronalar keltiring yolg'iz Allohga, salovatlar ko'p ayting Rasulullohga, jannatdan makon so'rang ahli ayolga, ko'plab istig'for ayting, juma muborak. Zikrimga shoshil dedi Alloh Qur'onda, fazlimdan so'ra dedi juma ayyomda. Shunday ulug' kunlarda qiling ezgu tilak, xolis niyat qabul bo'lur, juma muborak. Arzimagan ishingizni qilmang bahona, juma namozdan azizmi arzimas amal. Sajdalarni uzun qiling, orom olsin yurak, yuraklar rohat olguvchi juma muborak.